İsmim Egen Berdiyev Sardar. Hazırda Data Oku Merkezinin operatörlükke asoslangan video montaj okuvchisiman. Öz anchadan beri şu işke kıskardım, hobbim edi. Mükemmel şugullanış niyetim yok, lekin hobbim edi. Şun üçün keliş niyet kıvırganım. Karantin paytidan başlandı hammasi. Şu karantin paytida uyda oturuştan, şunda kompyuterda kichkina 30 sekundlik videolarni o'rganishni boshladim. Keyin boshqa chet eldagi blogerlarga havas qilgan holatda shu video montaj kursiga qiziqish uyg'ondi-da. Birinchi navbatda o'qish matematika fizikada o'qiyman. Endi kirish niyatim bor. Hozircha 10 sinfman. Yo, hammasiga ulguraman bemalol. Shu kunim to'g'ri taqsimlangan. Har bir soatni to'g'ri taqsimlab qo'yibman. Video montajga shug'ullanishga ham, boshqa darslar qilishga ham vaqt yetadi bemalol. Kursda hozir domlamiz Bekzod Abdullayev juda ham zo'r dars o'tadilar, tushuntirishlari zo'r. Hozir 1-oyda Premiere Pro dasturini boshlang'ich tushunchalari va sal mukammalroq tushunchalarni o'rganib o'tdik. Hozir 2-dars, 2-oyni 3-chi darsi bo'lib o'tmoqda. Operatorlikni o'rganyapmiz. Video montajorning o'zida ham kreativ g'oyalar bo'lishi kerak, keyin dunyoqarash keng bo'lishi kerak, har bir kadrni to'g'ri tanlab bilish kerak. Video xuddi shu kadrlardan tashkil topgan video bir celli bir videodek bo'lishi kerak de. Uni ko'rgan insonga kinodek bo'lishi kerak. Ha, 3-ta darsning ichida hozir kamerani to'g'ri nastroyka qilish, ISO, diafragmalarni to'g'ri nastroyka qilishni o'rgandik, keyin fokus masofasini to'g'ri nastroyka qilish, obyektivlar haqida ma'lumotlar oldik, kameralar haqida, professional kameralar, oddiy action kameralar haqida ma'lumotlar oldik. Kadrni to'g'ri qo'yishlarni o'rganyapmiz. Hozirgi paytda o'zingiz o'rganishingiz mumkin-ku uyda, lekin ijtimoiy tarmoqlarda, keyin boshqa YouTube platformalarda beriladigan ma'lumotdan da ko'proq ma'lumot olish mumkin. Shuning uchun undan tashqari amaliyot ko'p bo'ladi. Rang berishlar sal qiyroq bo'lishi mumkin. Keladigan o'quvchilarga maslahatim, asosiy e'tiborini svetokorreksiya va Premiere Pro da animatsiyalar berishga qaratsin. Asosiy maqsadim o'qishga kirishmasdi, o'qishga kirish, lekin u ishni, o'qishga kirgandagi ishni oxirgacha ketishmas bu ish bilan. Strahovkada. Masalan, lekin asosiy ishim shu biznes, video montaj, shunaqa narsalarga qiziqaman. O'zim vaqtimni xo'jayin bo'lmoqchiman.